Ko'pchilik kutgan yaxshi yangilik. 2026-yil 1-yanvardan boshlab moped va skuterlarni boshqarish uchun A1 kichik toifasi joriy etiladi. Bu haqda Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori qabul qilindi. Shuningdek, ushbu toifani olish istagida bo'lganlar haydovchilarni tayyorlash bo'yicha majburiy o'quv dasturini o'tamasdan turib, mustaqil ravishda tayyorlanib, to'g'ridan-to'g'ri nazariy va amaliy imtihonlarni topshirishlari mumkin. A, B, C, D toifadagi avtomototransport vositalaridan birini boshqarish huquqini beruvchi milliy haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lgan shaxslar A1 kichik toifasidagi avtotransport vositalarini to'g'ridan-to'g'ri boshqarishlari mumkin bo'ladi. A1 kichik toifasidagi transport vositalarini boshqarish huquqini beruvchi haydovchilik guvohnomalarini olish uchun nazariy imtihonda 20 ta elektron test savollaridan boshqa toifalardan farqli ravishda 18 ta emas, kamida 16 tasiga to'g'ri javob bergan haydovchilikka nomzodlar nazariy imtihonni topshirgan deb hisoblanadi va amaliy imtihonga qo'yiladi. Bu hali hammasi emas. 2026-yil 1-fevraldan boshlab A va B toifasidagi transport vositalarini boshqarish huquqini olish uchun fuqarolar o'quv dasturining nazariy qismini mustaqil o'zlashtirishlari mumkin bo'ladi. Faqatgina majburiy o'quv dasturida belgilangan amaliy mashg'ulotlarni to'liq o'tashlari lozim. Ushbu ma'lumotlar elektron tarzda shakllantiriladi. 2026-yil 1-apreldan boshlab odamlarning yo'llardagi xavfsizligini ta'minlash, o'lim holatlarining oldini olish maqsadida qo'pol qoidabuzarliklar uchun maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish tizimlari orqali qayd etilgan yo'l harakati qoidabuzarliklari uchun jarima ballari hisoblanadi. Bunda jarima ballarini transport vositasining mulkdori va mazkur transport vositasidan fuqarolik huquqiy munosabatlar asosida belgilangan tartibda ishonchnoma, sug'urta polisi, yo'l varaqasi orqali foydalanuvchi boshqa haydovchilarga taqsimlanadi. Sohaga doir ishonchli ma'lumotlarni Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining rasmiy sahifalarida kuzatib boring. Salomat bo'ling.